assalomu alaykum hurmatli prezident hurmatli yig'ilish qatnashchilari men tojimirzayeva gulbahor o'tgan yili dekabr oyida namangan viloyatida ishga tushirilgan namangan metallurgiya zavodi asoschisiman o'zim 15 yil davomida xitoy xalq respublikasida o'qib yashab kelayotgan edim u yerda o'z korxonamga asos soldim xitoyda xitoyda qolaversa xalqaro miqyosda o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullandim sizning biz yoshlarga ajratayotgan e'tiboringizni ko'rib men o'zim ham o'zbekistonga qaytib kelishim kerakligini anglab yetdim hozirda oilam bilan butunlay o'zbekistonga qaytib keldim bizning oilamizda besh nafar qizimiz shundan men va ikkita singlim bilan hozirgi kunda metallurgiya sohasida faoliyat olib boryapmiz biz opa singillar bilan birgalikda shu kunga qadar juda ko'p loyihalarni amalga oshirdik turli xil sohalarda qariyb bir yuz ellik million aqsh dollari miqdorida investitsiyani o'zbekistonga jalb qildik va hozirgi kunda biz yangi loyihalar ustida ish olib boryapmiz sizning mana shu metallurgiya sohasini qo'llab quvvatlashingiz tufayli biz vodiyda ham yirik metallurgiya zavodini ishga soldik namangan metallurgiya zavodi korxonasi hozirgi kunda investitsiya qiymati ellik million aqsh dollarini tashkil etadi korxonamizning yillik ishlab chiqarish hajmi to'liq quvvatda ishlasa olti yuz ming tonna mahsulotni ishlab chiqaradi <füle> hozir nechi ming tonna hozirgi kunda atigi to'rtdan bir qismini ishlab chiqaryapmiz nima qiynadi sizlar nima takliflar bilan kelgansizlar qani opa singillar hurmatli prezident mana uh, korxonamiz namangan erkin iqtisodiy zona hududida joylashgan mana shu yerda uh, bizda hozirgi kunda deyarli barcha infratuzilmalar uh, yetkazib berilgan lekin uh, bittagina muammo bizda temir yo'l bo'yicha hozirgi kunda temir yo'l mavjud emas agar biz mana shu namangandagi erkin iqtisodiy zona hududiga o'n ikki kilometrli temir yo'lni tortib kela olsak o'ylaymanki korxonamizdagi mana shu mahsulotlarni yil davomida tashishi hajmi oshib boradi ya'ni erkin iqtisodiy zona hududida qariyb to'rt yuz yigirma ming tonna mahsulotni tashish imkoniyatiga ega bo'lamiz bu esa olti mingta vagonni qatnovi hisoblanadi yana bitta taklifimiz mana hozirgi kunda bugungi mana shu uchrashuvimizda juda ko'p tadbirkorlar metallurgiya sohasida faoliyat olib borishyapti mana shu korxonalarni barchasini manfaatini o'ylagan holatda davlatimizda metallurgiya sohasini keng dunyo bo'yicha rivojlantirish maqsadida metallurglar uyushmasini tashkil qilish taklifini kiritmoqchi edim bu uyushma mana shu davlatimizdagi barcha metaloprokat mahsulotlarini ishlab chiqaradigan xususiy korxonalarni birlashtiradi ularni qo'llab quvvatlaydi ularni muammolarini barchasini hal qiladi qolaversa jahondagi metallurglar assotsiatsiyasi bilan birgalikda hamkorlik qiladi ular bilan birgalikda tajribalar almashadi bundan tashqari yana bitta loyihamizni aytib ketmoqchiman metallurgiya sohasini rivojlantirishda fera qotishmalari ham muhim rol o'ynaydi hozirgi kunda davlatimizda mana shu fera qotishmalarga talab juda ham ko'p lekin bu qotishmalar <laughs> hozirgi kunda ko'p qismi chet eldan import qilib olib kirilyapti biz hozirda chirchiq hududida import o'rnini bosuvchi fera qotishmalarini ishlab chiqaradigan korxonani qurishni boshladik mana shu loyihamizni yillik ishlab chiqarish hajmi 34 ming tonnani tashkil qiladi uning investitsiya qiymati esa o'ttiz million aqsh dollarini tashkil qiladi biz mana shu loyihani ishga tushirib bir yuz ellikta yangi ish o'rnini tashkil qilamiz yil davomida ishlab chiqaradigan mahsulotimiz qirq million aqsh dollarini tashkil qiladi bu mahsulotimizni ellik foizini chet elga eksport qilamiz hurmatli prezident mana shu loyihamizni tez fursatlarda amalga oshirib sizni shu korxonamizga taklif qilmoqchi edim ochilishiga rahmat juda yaxshi fikrlarni aytdingiz mana birinchi temir yo'l masalasini bu o'ylayman juda to'g'ri masala shuning uchun hosilov marhamat assalomu alaykum hurmatli prezident bu loyihadan bizni xabarimiz bor loyiha institutimiz giprotrans ro'ziyev bilan birgalikda ikkita variant tayyorlaganmiz temir <laughs> yo'lni qurishda texnik jihatdan trana jihatdan ham umuman birorta muammo yo'q qursak bo'ladi yo'lni qurish judayam man o'ylaymanki judayam ma'qul bo'ladi uyushma tashkil qilish bo'yicha hech qanday qarshi emasman bu uyushma ham o'zini dardini aytish kerak aytishi bo'yicha aytilgan qotlama mana shu sfera qotlamasini bizda juda katta konlar bor boshqa mana shu konlarni ham tadbirkorlarga auksionga chiqarib har bir viloyat bo'yicha rayon bo'yicha o'sha investitsiya jozibadorligini xadjayev yozib olsinda bir oyni ichida manga ikkovn yozma bergin ho'p bo'ladi u baribir kerak bo'ladi bizga kelajakda tushunarlimi yo'q uni albatta qo'llab quvvatlaymiz